O'zbekiston Respublikasi Prezidentining savdo va xizmat ko'rsatish sohasidagi hisob-kitoblar tizimiga zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy qilish hamda ushbu sohada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon bilan naqd pul tushumiga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlari onlayn nazorat kassa mashinalarini qo'llashga bosqichma-bosqich o'tishi belgilandi. Endilikda tadbirkorlik subyektlari onlayn nazorat kassa mashinasi yoki virtual kassadan foydalanishga o'tgan taqdirda ularga nisbatan amaldagi fiksal xotiraga ega bo'lgan nazorat kassa mashinalarini ishlatish, kassir operatsiyachi tomonidan nazorat kassa daftarini yuritish hamda ish kuni oxirida har bir nazorat kassa mashinasi bo'yicha kunlik hisobotni chiqarib olish majburiyatlari bekor qilinadi. Qamash tumanida onlayn nazorat kassa mashinalaridan foydalanish, har bir iste'molchiga xarid cheklarini taqdim etish, xarid cheklarini bermaslik savdo tartib qoidalarini buzilishi ekanligini tushuntirishiga qaratilgan profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Natijada soliqqa oid huquqbuzarliklar holatlari o'tgan yilning mos davriga qaraganda bir baravarga kamaygan. Mamlakatimizda savdo va xizmat ko'rsatish sohasini yanada erkinlashtirish, hisob-kitoblar tizimiga zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy qilish hamda ushbu sohaga jamoatchilik nazoratini amalga oshirish uchun zarur sharoitlar yaratilgan. Naqd pul tushumiga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlari hamda xizmat ko'rsatish sohasidagi faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkor subyektlariga onlayn nazorat kassa mashinasini qo'llash bosqichma-bosqich o'tkazish belgilandi. Bugungi kunda viloyatda jami 21 mingga yaqin naqd pul tushumiga ega tadbirkorlik subyektlari faoliyat ko'rsatmoqda. Tadbirkorlik subyektlari bosqichma-bosqich ravishda onlayn nazorat kassalarini qo'llashga o'tmoqdalar. Hozirda viloyatda 8891 nafar tadbirkorlar onlayn nazorat kassa mashinalaridan foydalanmoqda. Olib borilayotgan bu kabi islohotlar sohada axborot texnologiyalarini joriy etish, ish sifatini va samaradorligini oshirishga asos bo'ladi.